Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 23-darsimizning 2-qismida ham ko'rishib turibmiz. Xo'p, bu darsimizda 11-misolga kelganmiz. Ya'ni 23-darsimizning qolgan barcha misollarini yechamiz. Xo'p, tenglama A'ning qanday qiymatlarida cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi degan bu yerda do'stlar. Xo'p, buning uchun qasni ochamiz. Demak, 10 A x minus 10 teng 2 a minus 5 x minus 9 demak normal x dan bir qolib o'tamiz 10 a x plus 5 x teng 10 minus 9 plus 2 a demak mana bu yerda x normal chiqarsak qarshilashlarga 10 a plus 5 teng 2a plus 1 xo'p endi tenglama aniq qanday qiymatlar cheksiz ko'p yechimga bo'lish uchun bu ham teng bo'lishi kerak bo'ladi demak 10a plus 5 0 a teng minus 1 taqsim 2 mana bu ham minus 1 taqsim 2ga teng bo'ladi va bu javob mana A javobi bo'ladi. 12-misolimiz A ning mana shu tenglama yechimiga ega bo'lmaydigan barcha qiymatlari ko'paytmasini hisoblang deyapti. Bu yerda yechimga ega bo'lmaydigan A kvadrat minus 4 ko'paytirilgan X teng minus 5ga ega bo'lmaydigan ya'ni ega bo'lmasligi uchun mana bu narsa bo'lishi kerak nolga teng bo'lishi kerak shuning uchun a kvadrat minus 4 ni nima deymiz nolga teng deymiz hop a teng ekan bu yerda plus minus 2ga endi ko'paytmasi deganda minus 2 ni ko'paytirayotganmiz bu esa minus 4ga teng degan javobda do'stlar bu esa mana bunday javobda turibdi demak 13-misolimiz tenglama a ning qanday qiymatida yechimga ega emas hop noma'lum x xatni bir tomonga qafsning bu yog'iga qolganlarni esa bu yog'iga o'tkazamiz demak 6 x minus a minus 6 teng qafsni ochamiz a x plus 2 a plus 2 x plus 4 demak mana bularni qafsning bu yog'iga olib o'tamiz qolganlarni esa yoqqa 6 x minus 2 a minus 2 x teng a plus 6 plus 2 a plus 4 demak hisoblaymiz ayirsak 4 x 4 x demak 4 x hamda mana 2 x mana a mana bu hop mana minus a x bo'lgan mana bu minus a x mana bu x demak minus a x tenglik a ga 2 a ni qo'shsak 3 a plus 10 demak x ni qayta tashqariga chiqarib ko'ramiz 4 minus a ko'paytirilgan x teng 3 a plus 10 endi a ning qanday qiymati deyapti yechimga ega emas yechimga ega emas bo'lish uchun 4 minus a miz nima bo'lishi kerak nolga teng bo'lishi kerak bo'ladi demak a teng 4 ekan shu holatda yechimga ega emas ekan bu esa a javobi do'stlar demak 14-misolimiz ushbu nx mana shu tenglamaning ildizlari natural son bo'ladigan n ning barcha natural qiymatlari yig'intirib toping deyapti bu yerda buning uchun x teng deymiz n kvadrat minus 12 taqsim n buni esa mana bu ko'rinishda yozib olamiz n minus 12 taqsim n sabab endi mana buni ildizlari natural son bo'ladigan
mana bunga qandaydir qiymat berganimizda mana bu natural son bo'lishini, ya'ni sanoqda ishlatiladigan son bo'lishini hisoblashimiz uchun oson bo'ladi. Chunki n ning o'rniga 1 bera olmaymiz. Chunki 1 -12 / 1 bo'lgan -10 chiqadi. 2 ham bera olmaymiz, 3 ham bera olmaymiz. 4 bera olamiz. Demak, n teng 4 ekan birinchi. N teng 4 bersak x teng 4 -12 / 4 12 ni 4 ga bo'lsak 3 mana bundan ayirsak 1. N teng endi yana son berishimiz kerak. Hop, 5 bera olmaymiz chunki natural son bo'lmay qoladi. 6 bersak bo'ladi. Demak 6 x teng mana bu yerda 6 -12 / 6 bu degan 2, 6 2 esa 4. N teng endi 12 bersak bo'ladi. X teng 12 - 1 bu esa 11 ga teng. Enning endi bu yerda aytilyapti, enning barcha qiymatlari yig'ib toping, ya'ni natural son bo'ladi mana. Qiymatlarni yig'ib topamiz. 4 + 6 + 12. Bu esa nechiga teng? Qo'shsak 10, qo'shsak 22. 22 degan javob mana sizga javob turibdi do'stlar. Demak, 15-misolimiz. Tenglama K ning qanday qiymatida yechimga ega emas. Mana shu holatda demak proporsiya qilib ko'paytiramiz. Demak 4 k + 6 teng 3 k - 6 + 3 x. Demak 4 k x - 3 x teng 3 k - 12. Demak x ni qasdan tashqari chiqaramiz. 4 k - 3 teng 3 k - 12. Endi shartda x k ning qanday qiymatida deyapti yechimga ega emas. Yechimga ega emas bo'lishi uchun mana bu nolga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni 4 k - 3 teng 0. Bu esa k teng 3 / 4 degani. Bu esa A javobi do'stlar. Ya'ning qanday qiymatida tenglama yechimga ega bo'lmaydi. Demak, qasni ochib olamiz. Demak, k² + 6 k² teng k + 7 x + 7. Demak, x ni olib o'tamiz bu yoqqa. k² x - 6 k x - 7 x teng k + 7 ga. Demak mana bu yerdan x larni qasdan tashqari chiqaramiz. k² - 6 k - 7 teng k + 7. Endi shartga ko'ra k ning qanday qiymatida tenglama yechimga ega bo'lmaydi. Yechimiga bo'lmaydi. Chunki mana bu nolga teng bo'lishi kerak. Demak, k² - 6 k - 7 nega teng 0? Diskriminantdan foydalanamiz endi. 6 ning kvadrati 30. 6 + 7 * 4 = 28. 60 = 64. Bizdan kelib -8 chiqadi. Demak, k birimiz teng 6 + 8 2 qo'shsak 14, 2 ga bo'lsak 7. K2 6 - 8 = 2. 6 - 8 demak -2 bu esa -1 ga teng. K'ning qanday qiymatlarida tenglama yechimga ega bo'lmaydi? Qiymatlarda ya'ni 7 - demak bu yerda mana bu yerda xato ketib qoldi chunki qasni ochganimizda mana bu 6 ga mana plus bo'lishi kerak edi. 6 ga mana shu holatda bo'lsa mana bu yerda minus bo'lgan bo'lar edi. Bu yerda 2 bu esa 1 ga teng. -6 - -7 bu esa -7 ga teng bo'lishi kerak edi. Bu yerda xato ketdi. Demak endi
Mana shu ikkita javob chiqdi. Yana bitta sharti bor. Yechimga ega bo'lmasligini, mana bu yerda nolga teng bo'lmasligi, ya'ni k plus 7 teng emas degan. Bu demak k teng bo'lmas ekan minus 7 ga. Demak minus 7 ni ola olmas ekanmiz, faqatgina 1 ni olsak bo'lar ekan. Bu esa mana bitta javob do'stlar. Demak 17-chi misolimiz. A ning qanday qiymatida tenglamaning ildizlari cheksiz ko'p bo'ladi? Hop, mana shu. Demak, qasni ochamiz. A kvadrat x plus 2 x teng a x minus a kvadrat plus 2. Qasni bu yoqqa olib o'taman. A kvadrat minus a x minus plus 2 x teng 2 minus a kvadrat. Demak, x'dan qas tashqari chiqarib yuborsam, a kvadrat minus a plus 2 teng 2 minus a kvadrat. Demak, mana shu cheksiz ko'p yechimiga bo'lish uchun mana bu ham 0 ga teng bo'lishi kerak, mana bu ham 0 ga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Endi mana buni 0 ga tenglasak, a kvadrat minus a plus 2 teng 0 ga. Bundan diskriminant olsak, ildiz ostida 1 minus 8. Bu degani yechimga ega emas, chunki ildizdan chiqmaydi, bu minus 7 bo'lib qoladi. Yechimga ega emas bo'ladi bu degani. Mana bitta javob. Mana bu bilan mana bu o'zlarida bir xil bo'lishi kerak bo'ladi. 0 ga teng bo'lsa. Bu holatda ham bu holatda. 18-chi misolimiz a ning qanday qiymatlarida mana shu tenglama bitta musbat yechimga ega. Demak, uch a x minus a kvadrat teng 6 x minus 4. Demak, 6 a x minus 6 x teng a kvadrat minus 4. X'ni qasi tashqariga chiqarsak, 6 a minus 6 mana bu yerda a 3a a 3a x minus a kvadrat bo'ladi mana bu yerda a kvadrat to'g'ri 6x minus 4. Demak bu yoqqa o'tdi 6a x bo'ldi. Mana bu natural yozib yuboribdi, chunki mana bu 3 edi. Bu mana bu yerda 3 3lik o'tdi. Mana bu yerda ham 3a bo'ldi. 3a. 3a minus 6 teng a kvadrat minus 4 ga. Demak, endi bu yerda aytyapti, tenglama bitta musbat yechimga ega deyapti bu yerda. Demak, musbat yechimga ega bo'lish uchun bitta yechimga ega bo'lish uchun o'zi tenglama albatta nima bo'lishi kerak? Mana bu 0 ga teng bo'lmasligi kerak. 3a minus 6 teng emas 0 ga. Demak a teng emas ekan 2 ga. Mana shu holatda bitta yechimga bo'ladi. Endi javoblardan olib qaraydigan bo'lsak, mana bu javob bo'la olmaydi o'zidan. Hop, mana bu faqat mana bu oraliqda emas, chunki u a kvadrat 4. Mana bu yerda minus 1 da ham 0 da ham hamda 0 da va 1 da ham albatta yagona musbat ildizga bo'ladi. Chunki mana olib qarasak x teng mana bu a kvadrat a minus u a plus 2 deb yozib olsak bo'ladi.
mana bundan 3 ni qasni tashqariga chiqardik, 3 qasida a minus 2. Mana ko'rib turibsiz do'stlar, minus 1 berganda mana ular yo'q deb hisoblaymiz, chunki qisqartirib yuborishim mumkin bo'ladi aslida-ku, qisqartirib olmaymiz. Mana minus 1 berganimda ham mana bu musbat yagona yechimga bo'ladi. Bunda ham yagona yechimga bo'ladi. Faqatgina minus 2 da va 2 da yechimga bo'la olmaydi. Chunki mana mahrajda mana a minus 2 teng emas 0 ga degan shart qo'yishga haqqimiz bor. Chunki mahrajda turibdi. Tenglamaning mahraji 0 ga teng bo'lishi mumkin emas, ya'ni teng emas 2 ga ham. Demak, o'z-o'zidan mana 2 ga ham, boshqasiga ham teng bo'lishi mumkin emas. Minus 2 bo'lganda surat 0 ga teng bo'lib qoladi, mana bu yerda minus. Demak, mana shu holatda minus 1, 0, 1 va undan katta, 2 dan katta bo'lgan barcha qiymatlarni qabul qilaveradi. Yagona musbat yechimga ega bo'ladi va bu degani mana sizga javob beradi. Demak, 19-chi misolimiz. M ning qanday qiymatida tenglamaning ildizi 0 ga teng bo'ladi? Demak, proporsiya qilib ko'paytiramiz. Bunga qilib 6 * 18 8 minus 3 m teng 7 * 14 m x hamda plus 2. Demak, 18 x minus 14 m x teng 3 m plus 2 ga. X qasdan tashqari chiqaramiz. 18 minus 14 m teng 3 m plus 2. X teng 3 m plus 2 taqsim 18 minus 14 m. Endi m ning qanday qiymatida deyapti tenglamaning ildizi 0 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu 0 ga teng bo'lishi kerak ekan. Teng 0 deymiz. Xo'p, bunga shartga ko'ra tenglamaning mahrajini 0 ga teng bo'lmasligi kerak, ya'ni 14. 14 m teng bo'lmasin 18. Demak, m teng emas 18 taqsim 14 ga. Birinchi shart, ikkinchi shartimiz m plus 2 teng 0. M teng minus 2 taqsim 3 ga. Mana shu holatda tenglamaning ildizi 0 ga teng bo'ladi. Bu esa A javobi do'stlar. 20-chi misolimiz. A ning qanday qiymatida mana shu tenglama ildizga ega emas. Demak, 9 x minus 3 A teng 5 A x minus 20. Demak, 9 x minus 5 a x teng 3 a minus 20. X teng x qasdida 9 x 9 minus yo x yo'q x qasdan tashqari chiqib ketdi o'zi 5 a teng 3 a minus 20. Endi shartga ko'ra qiymatida deyilyapti tenglama ildizga ega emas. Shuning uchun mana bu 0 ga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, 0 ga teng emas. 9 minus 5 a teng 0 ga. 5 a teng 9 ga. A teng 9 ni 5 ga bo'lsak, 1.8. Bu esa A javobi do'stlar. 21-chi misolimiz. Tenglama yechimiga ega bo'lmasa, quyidagilarning qaysi biri to'g'ri deyapti? Yechimiga ega bo'lmasa. Demak, ax minus 7x teng b minus 7. Demak, x ni qasdan tashqariga chiqarsam, a minus 7 teng b minus 5 ga. Yechimga ega bo'lmaslik sharti endi mana bu 0 ga teng, mana bu esa 0 ga teng emas, ya'ni a minus 7 teng 0, b minus 5 teng emas 0. Mana shu shart bajarilishi kerak, ya'ni a teng 7,
teng emas 5 degan javob bo'ladi. To'rtlar qo'yilsa mana A javobda. 22-chi misolimiz 3 bu tenglamalardan biri cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladigan kaning nechta qiymatini toping. Endi ko'rsang, nechtadir, ko'rsang, bunisini yech deyapti. Shu cheksiz qiymatga erishadigan kaning qiymatini toping. Biz mana buni foydalanib bog'lamiz. Demak, k kvadrat x minus 4k x plus 2x teng k minus x minus 3. X nolib o'tamiz yoqa. Demak, k kvadrat x minus 4k x plus x teng k minus 3. Yani tenglamani kaning nechta cheksiz ko'p yechimga, cheksiz ko'p yechimga. Demak, x pastga chiqarib chiqarib borsam, k kvadrat minus 4 plus 1 teng k minus 3. Xo'sh. Mana bu qo'shilib 3 bo'lib o'tadi. Mana 3 bo'ladi. Mana bu ham 3 bo'ladi chunki mana bu yerda 2x mana bu yerda plus x bo'ladi, qo'shilib 3 bo'ladi. Demak, shartlarga ko'ra k minus 3 0 ga teng bo'lishi kerak, hamda mana bu ham 0 ga teng bo'lishi kerak. Demak, hisoblaymiz. K kvadrat minus 4 k plus 3 teng 0. Diskriminat imzosida 4 ning kvadrati 16 minus 4 ga 3 12 aytsam 4 imzosidan 2 minus 2 chiqadi. K1 demak 4 plus 2 tatsam 2 qo'shsam 6 2 ga bo'lsam 3 K2 demak 4 minus 2 tatsam 2 ayırsam 2 bo'ldan 1. Demak 3 hamda 1 bo'ldi bu yerda do'stlar. Endi shartchaning nechta qiymati mavjud deyap, demak nechta qiymat mavjud? 2 qiymati mavjud do'stlar. Bu yerda mana sizga javobda. 23-chi misolimiz. Qaning mana shu tenglamalardan hech bo'lmaganda birining cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladigan nechta qiymati mavjud deyap, mana shu ko'rmoqlagan biringda deyapti. Demak, tepasidan tanladik. K kvadrat x minus 3 k x plus x teng k minus x minus 4. Demak, k'ni olib, x'ni olib o'taman bu yoqqa. K kvadrat x minus 3 k x bu yoqqa o'tsak mana bunga qo'shilib plus 2 x bo'ladi teng k minus 4. Demak x ni qasdan tashqari chiqarib yuboramiz. K kvadrat minus 3 k plus 2 hamda k minus 4 cheksiz ko'p yechimiga bo'lish uchun bu ham 0 ga teng, bu ham 0 ga teng bo'lishi kerak. Demak k teng 4 ekan bittasi yechimi. Demak ikkinchi yechim mana buni diskriminantga qo'yishimiz kerak. Diskriminant uzoqida 2 kvadrat 9 plus 9 minus 8. Demak aytsam 1 uzoqdan plus minus 1 chiqadi. K1 3 ning kvadrat 3 ning o'zi 3 plus 1 taqsim 2 qo'shsam 4 2 ga bo'lsam 2. K2 3 minus 1 taqsim 2 aytsam 2 bo'lsam 1. Demak nechta yechimga ega bo'lyapti bu yerda? Albatta 3ta yechimga ega bo'lyapti. Mana 1 2 va 3. Demak 3ta yechim. Bu esa D javobda do'stlar. Xo'p, shu bilan 23-chi darsimizning barcha qismlari tugadi. Sizlar bilan 24-chi darsimizning birinchi qismida ko'rishguncha xayr va sog' omon bo'linglar deb qolaman do'stlar.